Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yasmina Brand kanalini qadri baland, qadrli obunachilari, bugungi kunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Bugun 2025-yil 20 noyabr kuni ko'pchilikni talab va istaklariga binoan To'rtko'l Giper Optima geldik yana. Adresimize keladigan bo'lsak, adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, To'rtko'l davlat xizmatlar markazini pastini. To'rtko'lda davlat xizmatlar markazi deb marshrutga minsangizlar ham, taksiga minsangizlar ham, shu yagona darcha aytganglar desangizlar, shu yerga kelib tushadi. Shu pastida Eko bozor bayni. Aniq adresimiz yana To'rtko'l 5 etaj больница, 5 etaj больница dan kelaverishda o'ng tarafda bo'ladi. Ban tarafimiz bo'lsa E380 yo'lidan kelaverishda chap qo'lda bo'ladi. Bugun paltolar kelyaptilar, oyoq kiyimlar kelyaptilar, chiroyli aksiyalarni qo'yibdilar. Tunugida sal kech bo'lganligi uchun shoshilib video oldik. Bugun xudo xohlasa qo'ldan kelgancha hammasini bir-bir обзор etib berishga harakat qilamiz. Videomizni boshlashimiz oldin har doimgidek birdan laykdan bosib, do'stlarga yuborib, kommentariyalar yozib qoldirsangiz manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bizani bilsangizlar, tabrik loyihamiz bor, otajon, onajon yoritilgan dekoratsiyalari 50% chegirmada turibdi. Undan tashqari оформление katta ayiqlar xizmatini ham yo'lga qo'ydik. Bemalol murojaat qilaverasizlar, ular ham chegirma narxlarda bo'lib turibdi bemalol. Eng yaxshi yerlaringizni Yasmina Brand kanali bilan muhrlab qo'ysangizlar bo'ladi. YouTube, Instagramga chiqarib. Bu taraf do'stlar boshqa biznes egalariniki, faqat biza shu do'konni tushiramiz qo'ldan kelgancha. Bak tarafimiz esa boshqa biznes egalari. Ina shu paltonni baki и buyon tarafi boshqa biznes egasiga kiradi. Faqat biza ina shu do'konni обзор etish uchun keldik xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimi, hormanglar? Yangiliklar kelyapsiz. Yangilik. Qishki yangiliklarni endi xudo xohlasa nima keldingiz xudo xohlasa? Xudo xohlasa palton, shuba, to'plar keldik har xildan. И 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan adiklar keldik. Yo'q, birinchi klassdan beshinchi klassgacha shu, bo'lgan. Birinchi klassdan. Yanglish Ha, ketdi o'zi. Yanglishdim. 50 000 so'mdan keldik shu adiklar. Adiklar 50 000 so'mdan. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar, oxirida обзор etamiz. Xudo xohlasa hozir videoni boshida palto va shubalarni обзор etamiz. Undan tashqari bu yerda ichki kiyimlar, topchikalar, do'kon вообще выбор to'lgan. Xudo xohlasa videomizni boshlashimiz oldin aytib o'tgandek like bosib, do'stlarga yuborib, kommentariyalar yozib qoldirsangiz ham manfaatli video bo'ladi deb umiddamiz. Paltolar- Shubalardan shuba. boshlaymiz. Qarang ina. Mana firmasi Sanjola firmaniki. Razmerli bo'lib keldi bular. Bahosini 250 mingdan qo'ydik. Mana ichlarini ham ko'ring. 250 mingdan deysizmi? Ha. Man qotib qoldim-ku. Ha. Ichlaridan qaranglar, Ichlaridan bo'shgina, zo'r. issiqqina. Ajoyib. Ina to'kilmaydi variantida. Ina qarang, masalan, oqimdan bilsa bo'ladi. Ina to'kilmaydi. Ina. Ina. Уже to'kilganda ina bunday To'kilganda уже chalg'ina qop-qora bo'lib qoladi-da. Bu yaxshi Tushunarli. xil, original xili, to'kilmaydi. 250 ming so'mdan. 4 xil Yoldirab расцветка da kelgan. Qarasi yoldirab turibdi, yalpillab qaranglar. Коричневый ham Кожа lar bilan chiroylatib ishlangan. Kapyushon kiysam bang. Ha, Bu kapyushon olinmaydi lekin. Yo'q, olinmaydi, Bo'ldi. kapyushon olinmaydi. Bahosi 250 ming so'mdan. Оптом ham shu narx, dona ham shu narx. Оптом ga sal kelishamiz. Sal kelishasiz. Ha, Razmeri nechik? Ko'p chiqarib turibdilar, masalan, Beruniy, Bog'ot, Gurlan, Shon taraf оптом ga chiqarib Оптом ga turibmiz. Chiqarib turibsiz. Доставка. Bemalol доставка bo'lsa, pastda neda kommentariyada telefon nomer qoldirib o'taman. Bemalol murojaat etsangizlar, Telegrami, WhatsAppi va Instagram kanallari kelib chiqadi shu nomerda. Bu razmerini aytib o'ting shuni. Ha, razmer XLgacha, bu degani 54 56 gacha bo'ladi. Bo'ladi, bemalol Hava bo'ladi. Katta 58 60larga yo'q lekin. Tushunarli. 54 56. Keyingisi. Keyin bizlara paltolar keldi. Paltolar ham ikki xil variantda keldi. Dizagacha uzunlikdagi varianti bor, и arkani bosib turadigan varianti bor. Materialini yonidan oling. Kalın шерсть bu, ichlari astarli. Ichlari. Bahosi 130 ming so'mdan qo'ydik. 130 ming so'mdan beramiz. Ha. Ne degan zo'r paltolar 130 ming so'mga. Ajoyib 130 ming narx. so'mdan qo'ydik. Kiyimlar ham zo'r ekan bu. Material dim ne? Material kalın Qop-qalin. Шерсть da. Yubka Hazrat emas, kiyasizlar. hazrat chalurlar bilan kiysa чётко turadi bu narsa. Bu sal kaltaroq varianti bam shu narxda bo'ladi. Eng. Hammasi ichida turgani Качество si zo'r. 130 ming so'mdan. Shu to'rt xil расцвет si bor. 4 xil расцветка si и razmerli. Razmerlari. 54 tacha razmer bor. Bahosi 130 000 so'mdan. Ha, skrinshot atsanglar, mana shunday hozir biza to'rt xilmi, besh xil paltonda выбор qo'yamiz, adashib ketmaydilar shunda. Havon avvalgi safar oqshomgi videomizda kommentariya bo'ldi. Qaranglar, iloji boricha aytib o'tilgandek skrinshot atib kelinglar, sababi bu yerda выбор ko'p. Masalan, bu 130 000 so'm, hozir 200 000 so'mlik narsani ko'rsatganimizda 130 000 so'mlik narsa 200 000ga berdilar deb muammo bo'lmasin. Shu maqsadda iloji boricha skrinshot atib kelishga harakat etinglar. Kalta variantni yana bir xil выбор i, yana Xitoyniki bu. Ishlab chiqarish emas. Qaranglar, o'zi eldam koreyskiy tikilgan, yana bu narsa Koreya modasi-ku. Material ham dim zo'r narsa, yana qalin. Bahosi 150 000 so'mdan buni. 150 000 so'mdan 150 000dan qo'yganmiz. Uch xil расцветка da kelgan. Mana qaranglar. Uch xil расцветка da. Yana bu Kaltaroq sal desa? kaltaroq Ha, varianti. bo'ldi. Bu. Bam Orqani shu bosib narxda. turadi bu. Yana bu sal uzunroq varianti, bahosi 150 000 so'mdan. Корейский. Skrinshot atib kelsinlar, dim maqsadga muvofiq bo'ladi. Yengar ham Размер lari qo'shib nechi ishlangan. buni? Bularni размер i standart 56gacha bemalol ketadi. Tushunarli. Yenglarni qarang, chiroyliligini. Zo'r ishlangan. Качество si, qalinligi zo'r, lekin Pekin. qishda issiqqina deb kiyib yuraysizlar. Ha, bu uzun varianti. Buni bahosini 150 000dan qo'ydik. Ya, buni o'tgan safar videoda 130 qo'ydik-ku. Bu uzun bo'lgani uchun 150 000dan qo'ydik. Ichlari шерсть. Ne, astar bilan tikilgan. Yana qarang, astarlar ham dim zo'r. O'zi materiali шерсть. Sadafi agar qarang, buni o'tgan kun 56 kiyadigan qizimiz ham oldi. Sadafini bera ko'chirdi-da. Tushunarli. Ha. Sal nariroq etib ko'chiribroq, размер ini o'zlari o'zgartirsa bo'ladi. Размер ini o'zgartirib kiyaveradilar. Qop qalin. Qop qalin belbog'lari bor. Bahosi 150 000 so'm. Bularni 150 000 so'mdan 150 berasiz ming uzun so'mdan. variantini. Sal kaltaroq shunda. Uch xil расцветка. Qarang, шотландка laridan farq bor и ranglaridan. Shunda kaltaroq varianti 130, bular 150 000 so'mdan. Ha, bular Ajoyib 150 narx ming. lekin. Men hayron. Ajoyib. Bahoda. Buni ham skrinshot atib kelsangizlar bo'ladi bemalol. Qarang, shunda размер i kattaroq ayol qizlarimiz ham bo'ladi. Bo'ladi. Оптом ni chiqaramiz buni. Оптом a kelishamiz. Bundan kelishamiz-ku. Nomerimiz qo'yamiz, kelishamiz. Bo'ldi, tushunarli. 150 000 so'mlik varianti. Yana buning ham yonidan olinglar. Катюшка açık qo'ymaydigan yaxshi xili bu. Bu ikki xil расцветка da kelgan. Mana nasi yo'q, шотландка si yo'q. Ko'rdingiz-ku, ya'ni шотландка lar. Lekin bular ham qalin, bahosi buning ham 150 000 so'mdan. 150 000 so'mdan belbog'lari bor. Ikki xil Sizlar ham расцветка da. Iloji bo'lsa aytib o'tganimizda skrinshot atib kelsangizlar bemalol. Hozir yine eynime giyganim uzun varianti bu. Bular 350 000 so'mlik. Mana uch xil расцветка si bor. Qarasam bor. Aynan. Qorasi и shu бордовый si, молочный si 350 000 so'mdan. Keyin bu kaltaroq varianti kelgan. Bular 320 000 so'mdan. Qarang, buni arg'imdan nous bilan farqlidilar. Buni yozuvini Buni brendi boshqa narsada. Lola deb yozilgan variantlari. Lola brendini 320 mahsuloti. 350 000 so'mdan. Shunda baholarni adashmaslik uchun именно e'tibor etsizlar. Mana shu narsa ertang 120dan qo'yaverdingizlar deb kelib ular tarafida tushunmovchilik bo'ladi. 320, 350, 320, man aynimdagi ham 350 uzun variant. Ana, bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa. Skrinshot atib kelish esdan chiqmasin. Biri ochilmagan ranglar ham bor bularning ham. Avang, bu sal kaltaroq varianti, bu sal uzunroq varianti. Yana buni kissalarida ozgina farq atib o'tadi. Shu narsaga e'tibor beramiz. Iloji bo'lsa aytib o'tganlaringdek skrinshot etib kelsangizlar bo'ladi. Lola brendi. Размер lari bahosi nechi mana? Размер 42, 44, 46, 48, 50. Размер i bor xullas. Bemalol kelaverasizlar. Yana shu variantlar kelgan. Bosh kiyimlar. Ava, shapka varianti. И bu miyu varianti женский bular. Bahosini bular ham 25 mingdan qo'ydim. Bular ham, shapkalar ham 25 mingga 25 beramiz. mingdan qo'ydim. Qalinlaridan. Ava. 25 mingdan. Keyin bir de to'plarda dim ko'p bir keldi. Hammasi 25 mingdan. Bu yerda chaqaloqlarning to'ppisidan tortib katta odamlarning to'ppilarini ham bor edi. Hammasi 20 alomi har turidan bor 25 ming Bu so'mdan. yerda размер Mana bular, расцветка ko'p yana. Da shular ham Bular ham 25 25 mingdan beramiz Ha. papalari. Bular kattaroq bolalar ham bo'ladi, maktab 25 ming. o'quvchilari. Hammasi Ben- 25 ming so'mdan. Ina bular dim zo'r ангорка lar ochib ko'rsating men. Tamam. Xitoyniki bular, ishlab chiqarishimiz. Ana, O'yinchoq o'ynab chapalasini zo'r ekan. Bola qo'zg'agan sayin o'yinchoq o'ynab turadi. 25 mingdan bular. 25 ming so'mdan ajoyib narx. Ha, keyin bu narsalar keldi, Panama degan. Bahosini 45 mingdan qo'ydik. Bular 45 ming 45 so'mdan. mingdan havo. Bunga ham har xil расцветка lar keldi. Молочный si Oppoqlari, keldi, розовый si, qorasi keldi. 25 Bu ming. yonda miyunikilar ham bor o'xshagan. Milyon bor. Xullas, bu yerda Hammasi bir ko'p. trendda bularni. Keyin bular keldi. Ko'rsating. Bular 35 000 so'mdan. 35 000ga beramiz buni. 50-55 sotilib turibdi. Bular 35dan qo'ydik. Buning ham har xil расцветка lari bor aynan. Xullas, bemalol kelsangizlar, размер, расцветка dan muammo yo'q. Aynan. Оптом chilar ham tarqatamiz. Havo beramiz. Bo'ldi. Keyin dan tarafda, do'stlar, aytib o'tayin, ichki kiyimlar kelgan ayol qizlarimiz uchun, роддом uchun desangizlar, роддом uchun va boshqa. Ha, bir xil aytib ketamiz. Tutgan 25 000, tutgan 10 000 so'm. Ikki Hammasi xil baho. Standart. Havo. Bo'ldi, tushunarli. Bu yerda maykalar. Maykalar ham hammasi 25 000 aynan. Tutgan 25 000dan beramiz. 25 000 hammasi ichi Ne matros. qo'ychi? Ina, hammasi 25 000. Tigrlar ham 25 000dan beramiz. Детский lar 15 000dan. Bo'ldi, tushunarli. Bunda gamarsalar ham Yana buni мужской, ko'ring. женский va Ichlari qarang, 75 000. 75 000 so'mdan. Ajoyib trikolar. Keyin bu yoqda gamarj desangizlar, gamarj, капрон ni начёс li xillari va bu yoqda Bu 60 jemperlar. mingdan. Bu 60 000 so'mdan beramiz buni. Ichida turgan hamma jemperlar 60 000 jemperlar. Qop qalin bu. Ne? Tutganlari 60 000 so'mdan bular. Ajoyib. 60 000 so'mdan. Yine qarasi, sarisi, фиолетовый si, полоска variantlari hamma turidan bu 60 000dan. 60 000 so'mdan. Bularning Bular kalınroq bu. 75'dan. Bular ham Shuni ham oling, yine kommentariyada yazsalar kim jism olganlar uchun. Shuba ichi. Shu размер ini 90 bilan. mingdan. Размер. Bormi размер? Bular standart bo'ladi. Standart bular. Ha. Keyin bandelaning. 90 ming, bular ichi shuba bo'ladi. O'quvchilar uchun bular. Bandan расцветка lari bor. Xullas, Har xilidan bu 90 mingdan. 90 000 so'mdan ajoyiblar. Kurtkalarni avvalgi videoda qo'yardik. Endi yana adiblarni qo'yarmiz. Ko'p bo'lib ketmadimi? Qaranglar, bu yerda тапочка da выбор ko'p. 50 mingdan. Tutgan тапочка ngiz 50 000 so'mdan beri. Har turli расцветка lar ikkab tashladilar. Qara desangizlar, qarang, tigra qarang. Hech ham modadan qolmaydi bular. Tutgan тапочка laringiz bu yerda 50 000 so'm yana. Nima Shuba hamma variantlar Qarang. 50 mingdan. Yep yengil bo'sh hazat etib kiyasizlar. Ajoyib. Bandan bayni. Bular ham tutgani 50. 50 000 so'mdan endi. Качество si zo'r narsa bular ham. Выбор i bor xullas. Keyin bana kelib o'tmasak, chalorlar bor o'tgan 95 safar. Tutgan chalor 95 000 berdi. 95 klassik variantlar, jinsilar 120 dan 160 gacha. Jinsilarning ham kattaroq размер lari kelgan. Размер lari, расцветка lari kelgan jinsilarning ham. Keyin ban tarafda yubka desangiz, yubka ham topiladi. O'tgan safar kommentariyada shu narsa bo'ldi, yubkalar ham bor hali. Bor. Keyin adiklarga kelamiz. Adiklar 100 mingdan. Tutgan adik 100 000 so'm berdi. Ha. Xullas. Keyin 50 000 so'mlik adiklarimiz ham bor. Keyin bu yerda krossovkalar ham aytib o'ting. Krossovkalar har doimgidek 75 000 so'mdan. Гипероптом sevgan narx 75 000. Tutganingiz 75 000 Akşam berdi. Qizimga, kichkina qizimga birov baho solsa, o'zi zo'rdan so'yibdi, 75 Ha. deydi. Bu yerda adiklar ham 100 000 so'mdan. Сапожка bular. Har turlisi bor. To'yga kiysangizlar ham, ishga kiysangizlar ham ajoyib narsa bular. Shuni dim zo'r sotib. Качество sina qaranglar mana. 100 mingdan. 100 000 so'mdan ajoyib. Xohlasangiz bunda лакированный ham bor. To'y po'ylar ham ketaveradi. Ajoyib. Bandam выбор ko'p xullas. Shu ham zo'r sotib. O'kchasi нормальный ekanda buni. Mana buniki. Нормальный. Ajoyib. Oyoqni og'ritmaydi unda. Xullas, bemalol kelaverasizlar. Hammasi tanlagan 100 Оптом ham beramiz bular ham. Beramiz, Keyin детский oyoq kiyimga 50 mingdan kelamiz. тапочка lar hammasi. Детский larimiz ham oyoq kiyimlarimiz 50 000 so'mdan. Yana boshladik 50 minglar. Yine 50 mingliklar. 50 ming vana просто deb o'ylamasdan ichini мех ini yana ko'rsin. 50 000 so'mdan bemalol kelaverasizlar qizlaringiz uchun. Bu yerda расцветка si ko'p o'xshaydi. Havo ko'p, bir ko'p. Yine Qora desangizlar, qorasi, Qoshlari o'zgaradi. коричневый si, Синий si bor. синий si bor. Bularni qoshi o'zgaradi. Ay. Yine. 50 ming so'm. Коричневый si ham mayli. 50 000 so'mdan ajoyib. Bular ham 50 000 so'mdan. Bog'li variant. Ya'ni bir qoshli variantlarda bog'li variant har xil bor. Har xil bor. Bular ham 50 000 so'mdan. Ajoyib. Sal o'kchalroq kiyaman deganlar uchun. Bemalol. Endi buyoqdan 50 000 so'mdan. Agar eshikdan kirgandan topmasangizlar, to'rroqqa o'tsangizlar, to'rroqda bor endi 50 000 Qarang, so'mdan. bir narsani aytaman. Shuning videoda ko'rib keldilar, topmasalar so'rasalar. Ha, topmadik deb negativ Bravo, bo'lmas, so'rasangizlar topib Uyga beradi. borib so'ng negativ bo'lishdan oldin kelib shu narsani biz ko'rib keldik. Lekin sizlardan topmay turibmiz desa, biza darrov topib beramiz. Склад da bor. Bor. Kurli variantlari 100 dan. 100 Yine ming bu so'mdan. нормальный. Neda uzunlikda yine. Bular ham 100 000 Bular so'mdan. 100 dan havo. Bular ham 100 000 so'mdan. Bemalol kelaveradilar. Bular ham 100 000 so'mdan. Yep yengil shu narsa hasatib kiyasizlar qishda. Voy, dim sotib turibman. Ichi qop qalin yana. Yengilligini Начёс. qarasangiz, Shuni aytaman, yep yengildan. Ha, toza sotib mana shuni. Xullas, beda выбор Aynan ko'p. Krossovkalarda ochilmagan variantlarimiz. Keyin o'g'il bolalar uchun ham ko'pchilik so'raydi, oyoq kiyim bormi deb. 75 ming so'mdan bor, o'g'il bolalar uchun ham bemalol kelib xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Мужской shular o'g'il bolalar uchun. Pachka olaman deydiganlarga qaytib ham beramiz yana pachkalarimiz. Pachka ham berasiz, a? Hmm. Yana krossovkalar. 75 dan kelishib berasiz-ku buni. Tamam, Shudur kelishamiz. shuni ya pachka olaman desalar. Evet, Razmerlari, расцветка lari bor. Bemalol kelaverasiz. Keyin bu narsalardan ham kelgan do'stlar. Bularning narxi 200 ming so'mdan, qop-qalin, hazzatib kiyasizlar. Qishda yuvib siqib kiyaverasizlar. Keyin buni orqasida yana shunday narsa bor. Kostyumni shuba xilisi, sal yubkaroq bo'ladi bu. Bu 150 ming so'mdan bo'ladi. Keyin bu ham kurtkalar bor. Bu kurtkalaringiz 200 mi, 250 mi? 250. 250 ming so'mlik kurtkalar. Keyin bu ham kurtkalar bor. 160 Kattaroq lik. kurtka. Bularni Bular 250 uzun bular. Xitoyning kurtkasi. Bular depa 130, bu 130. xatar hammasi 250. Bular 250 lik xullas. Ha, Tutgan. Razmer bor bularda. 130 bor. Bu yandan bor. Bular 200lik endi. 200 Bu 160lik, 200lik. Bular 150lik, 120lik, 200lik. Xullas, выбор ko'p bu yerda. Ko'p ava. Kelib narxini so'rasangizlar, aytadilar. Kelaversizlar bemalol. Jajji qizlar uchun ham shunday nalarni ikkallarni qaranglar. Jaketlar ichi ham qop-qalin, hazatib kiyadi. Keyin bu tarafdan детский отдел imizda kurtkalarimiz bor. Yana bemalol kelib xarid etib ketsangizlar bo'ladi do'stlar. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, birdan layklarni bosib, do'stlarga yuborib, kommentariyalar yozib qoldirsangizlar, yana ham novla ekkasin va yana ham novlarni обзор qilik. Bemalol shuni kommentariyada yozib qoldirsangizlar, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha ikkaladilar obzor qilamiz. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, aytib o'tganimizdek layk bosib, do'stlarga yuborib, xohlagancha kommentariyalar yozib qoldirsangizlar, shunday manfaatli videolarni chiqarishda davom etamiz. Do'stlar, yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat hammaga. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib ketishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.